Assalomu alaykum, aziz kuzatuvchilarimiz va obunachilarimiz. Bizni Instagram profilimizga ko'plab savollar berilishyapti hozir. Yangi kelgan tovarlaringizni o'zingiz обзор qiling, ko'rsatib, bittama bitta deganlar uchun yangi kelgan modellarni скидка narxida obunachilarimiz uchun birma-bir tanishtirib o'tamiz. Qani, ketdik. Xo'sh, kechaga yaqinda kelgan yangi modellarimizdan biri mana shunaqa Clow modellarimiz keldi. Narxlari esa juda ham arzon chiqqan. Obunachilarimiz uchun 120 ming so'mdan qo'ydik. 120 ming so'mdan. Ikki xil rangi bor. Hozircha qora цвет i va молочный цвет lari bor yangi kelgan modellarimizda. Va davom etamiz. Mana bunaqa Fendi modellarimizni esa 180 mingdan коробка документ qilib beryapmiz. Ranglari mana ko'rib turganlaringizdek, mana shunaqa modellar bor. 180 ming so'mdan. Qolgan modellarni ham tanishtirishda davom etamiz. Biz bilan birga bo'ling.